Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Moi, je vis en ville. Je vis à Tashkent. Et vous? Assalomu alaykum, fransuz tili ixlosmandlari. Bugungi darsimizning mavzusi nima ekan? Je vis en ville, ya'ni men shaharda turaman. Sizchi shaharda turasizmi? Qaysi shaharda? Buni izohlarda yozishni unutmang. Qani ko'raylikchi, qaysi shaharda eng ko'p fransuz tili o'rganuvchilari bor ekan? Hozir esa biz yangi mavzuni o'rganamiz. Bugun nimalarni qilar ekanmiz? Décrire sa vie en ville au quotidien, son environnement, parler des transports, des trajets, évoquer les problèmes de la vie de citadins, savoir se situer, proposer ou raconter une activité culturelle. Demak, nima qilishimizni tushundingizmi? Ha, to'g'ri, biz o'zimizni shahardagi hayotimizni har kundalik, to'g'rimi? Quotidien, kundalik hayotimizni gapirib berish, ta'rif berishni o'rganar ekanmiz. Décrire. Va undan tashqari parler des transports, transportlar haqida, trajet, yo'llarimiz haqida, to'g'rimi? Ya'ni biron bir yerga qanaqa borishni o'rganar ekanmiz. Undan tashqari albatta les problèmes haqida gaplashamiz. Chunki har bir citadinni hayotida yetarlicha muammolari bor. Endi esa yana savoir se situer, masalan, yangi shaharga borganingizda nima qilishni bilishingiz kerak. Albatta, u yerda o'zingizni yo'lingizni topib olishingiz kerak, to'g'rimi? Va do'stlaringiz bilan biron bir yerga borishga taklif yoki borgan joyingizni, voqeani gapirib, ya'ni raconter qilib bilishingiz kerak. Hozir esa har doimdagi savoldan boshlaymiz. Alors, comme toujours, moi je m'intéresse de qu'en dites-vous? Première question, c'est quels sont les avantages de vivre dans une ville? Ya'ni avantage bu nima so'zida esingizda bormi? Ha, bu afzalliklar. Ya'ni shaharda turishning afzalliklari nimada? Aimeriez-vous vivre à la campagne? Pourquoi? Siz aksincha shaharda emas, qishloqda à la campagne turishni yoqtirarmidingiz? Aimeriez-vous? Ko'ryapsizlarmi qanaqa savol? Aimeriez-vous vivre? Nima uchun? Pourquoi? Bu savollarga javob topishni harakat qiling. Chunki aynan biz hozir nimaga tayyorlanamiz? Biz B2 yoki C1 daraja diplom olishga tayyorlanamiz. Aynan shunga o'xshagan savollar sizga tushadi imtihonda. Va biz fransuzcha fikrlashni ham o'rganishimiz kerak. Fransuzlar har doim har bir savolga uni avantaj va inconvénientlarni ko'rib chiqadi. Keyin esa bir qarorga keladi va uni chiroyli, ravon va mantiqan to'g'ri ifodalashni ham o'rganishadi. Shuning uchun biz ham buni o'rganib ketishimiz kerak. Shuning uchun yaxshilab o'ylab ko'ring. Avantage, inconvénient. Qaysi biri sizga qulayroq? Men esa javoblaringizni kutib qolaman. Hozir esa sizlarga har doimdagi yangi lug'atlar yordamga beraman, ya'ni aynan bu savollarga javob berishda sizga as qotadi. D'accord. Demak, ko'p so'zlarni menimcha siz ma'nosini o'zingiz ham topa olasiz va bir xil so'zlarni biz oldin ham o'rgangan edik. Qani o'zingizni sinab ko'ringchi. Une rue, une avenue, une impasse, une ruelle, un passage piéton, une fontaine. Masalan, bu so'zlar bilan siz gap tuzishga urinib ko'ring. Masalan, men bu ko'chada turaman. J'habite cette rue. Yoki masalan, ko'chani nomini ham aytib gap tuzishingiz mumkin. Masalan, j'habite rue Osiyo. Yoki yo'lni men piyodalar yo'lachasidan bosib o'taman. Je traverse la rue par un passage piéton. To'g'rimi? Davom ettiramiz. Une place, un carrefour, un jardin, un parc, un pont, un fleuve. Mana masalan, Toshkentning eng chiroyli plas va eng yirik plasi bu qaysi biri?
albatta bu mustaqillik maydoni, to'g'rimi? Nima deyishimiz mumkin masalan? La plus belle place de Tashkent ou bien la plus grande place de Tashkent, c'est la place de l'indépendance ou bien c'est la place mustaqillik. Fransuz tilida biz joylarning nomini tarjima qilmasak ham bo'ladi. Chunki bu demak shu aynan joyga taalluqli nom bo'lgani uchun biz uni saqlab qolamiz. Yana masalan park so'zi bilan gap tuzib ko'ramiz. Sizni eng yaxshi ko'rgan park qaysi biri? Toshkentda masalan juda ham ko'p chiroyli parklar bor. Il y a beaucoup de jolis parcs à Tashkent. Men tez Bobur parkida do'stlarim bilan sayr qilishni yoqtiraman. J'aime me promener au parc Babur avec mes amis. D'accord, on continue et les mots comme un boulevard, un square, un bâtiment, un hôtel, un espace vert, un théâtre, un cinéma, un hôpital, une université, un musée, une brasserie, un restaurant, un bar, un office de tourisme. Mana masalan Toshkentda judayam ko'p otellar, oui, yoki universitetlar, restoran, muzey, shunga o'xshagan joylar judayam ko'p. Va Toshkent bu qanaqa shahar? Bu vert, oui, c'est un ville vert, ya'ni judayam o'simliklar, ko'k joylar, ko'kalamzorlar bor joyi. Unda masalan biz nima deyishimiz mumkin? À Tashkent, il y a beaucoup d'espaces verts. Endi Toshkentda juda ham ko'p muzey, kino, otel, teatrlar bor desak, nima derkanmiz? Il y a beaucoup de musées, hôtels, cinéma, théâtre à Tashkent. Shunga o'xshagan gaplar ham tuzib ko'ring. Davom ettiramiz. Une statue, un immeuble, un gratte-ciel, un bâtiment, un théâtre, une université, un restaurant. Mana masalan siz agar do'stingiz bilan Amir Temur muzeyiga borsangiz, uni ro'parasida nimani ko'rasiz? Qaysi haykalni ko'rishingiz mumkin? Quelle statue il y a? Albatta bu Amir Temur haykali. Oui, c'est la statue d'Amir Temur. Un marché, une brocante, un distributeur de billets. Un marché, masalan Toshkentning eng chiroyli marshlardan biri va eng qadimgi desa ham bo'ladi. Bu albatta Chorsu. Chorsu est c'est le plus ancien, le plus joli marché de Tashkent. To'g'rimi? Endi agar masalan siz kartangizdan naqd pul olmoqchi bo'lsangiz, qayerga borar ekansiz? Un distributeur de billets ga borar ekansiz, to'g'rimi? D'accord. Une affiche, un festival. Agar siz bir afishni ko'rsangiz, masalan, erta qaysidir festivalga, demak, qaysidir festival haqida e'lon ko'rishingiz mumkin. Masalan, Toshkentda har yili choy va kofe festivali bo'lib o'tadi. À Tashkent, on organise chaque année le festival de thé et de café. Endi keyingi so'zlarni ham qarab yozib keting. Une chapelle, une mosquée, un temple, une synagogue, des halles, une banque. Bularni ko'chirib va tarjimasini topib ko'ring va ular bilan gaplar tuzing. D'accord. Une cathédrale, une mairie, ou bien on appelle aussi un hôtel de ville, une gare, un kiosque, une banque et un stade. Mana masalan Parijning eng mashhur katedrallaridan biri qaysi biri? Bilasizlar, bu Notre-Dame de Paris cathédrale. Un quartier, un arrondissement, un quai, un parking,
une banque, une école, un grand magasin, un hôtel particulier, un commissariat. D'accord. Demak, bu so'zlarni hammasini yodlab oling. Endi esa men sizlarga bu so'zlar bilan mashq qilib beraman. Demak, bu hozir xat, uni ichida har doimdek sizlarga ikkita demak variant taklif qilinyapti. To'g'risini olib qolishingiz kerak. Bizlar esa sizlar bilan bu mashqni keyingi darsda to'g'ri demak yechimini qarab chiqamiz. Coucou, ça y est, le rendez-vous est fixé. On se trouve ou bien on se retrouve demain à midi vers ou bien devant l'école. On monte le métro. Il y a 5 arrêts ou bien stations et on arrive à Bastille. On rejoint Pierre et Lucie qui nous attendent devant ou bien en face de l'opéra. Après le ballet, on ira dans un petit pub qui se trouve dans ou bien sur une petite avenue, place agréable. Pour le retour, le dernier métro vient ou bien passe à minuit et demi. Si on rentre très tard, on prendra un taxi. Je suis sûre qu'on va passer ou bien avoir un soir ou bien soirée agréable. Je t'embrasse, Laura. Demak, bu mashqni ko'chirib, tarjima qilib va kerakli so'zlarni olib qolib, kerak emasini olib tashlang. D'accord. Maintenant, on va retrouver le contraire. Endi esa bu gaplarni aksini yozishga harakat qiling. Masalan, Nathalie habite loin de l'école. Loin de l'école. Ce quartier est bien desservi. Paul monte dans le bus. Aux heures de pointe, le métro est bondé. Cette rue est très calme. Les magasins du quartier ouvrent à 9 heures. Va demak oxirida sizlarga o'rgangan so'zlarimizni bu tablitsa topishni tavsiya qilaman. O'zingizni sinab ko'ring. E'tibor bilan qarab, demak bu videoni to'xtatib, albatta qarab topishingiz mumkin va o'zingizni keyingi darsda tekshira olasiz. Mana bugunchalik bu mavzuni biz hozirchalik demak tugatamiz. Albatta bu mavzuning davomi bor. Ungacha hamma so'zlarni yodlab va mashqlarni bajaring. Keyingi darsda ko'rishguncha au revoir deb qolaman. Madam Gulifkar.